Hozirgi davrimizda yana bir zamonaviy savdo turlari bor ekan. Bu bittasi moliyaviy piramida. Bu faoliyat turini ko'rinishi shundayki, kishi ma'lum miqdorda pul tikib mazkur tizimga kiradi, keyin ushbu tizimga boshqalarni ham jalb qiladi. Buni bilasizlar, o'zi qo'shiladi-da, keyin boshqalarni ham qo'shib boradi, jalb qilib chaqiradi. Jalb qilingan yangi a'zolar ham belgilangan miqdordagi pulni tikib tarmoqqa qo'shiladi. Keyin ular ham yangi a'zolarni da'vat qila boshlaydi. Har bir yangi a'zo qo'shilganini evasiga a'zo bo'lishiga sababchi bo'lgan kishiga shirkat tomonidan ma'lum bir pul berib borilaveradi. Ko'rinib turibdiki, bu tizim quyidagi shaxslarni yutqizishi evasiga yuqorisidagi kishilarni yutishi, ko'pchilikni kuyishi natijasida ozchilikni ya'ni pasayib borishiga xizmat qiladi. U hech narsa qilmayapti. Qo'shganligi uchun kimdir pul qo'shyapti, u qo'shgan odam yutkizyapti, nariga odam yutib boryapti. Bu kabi tizimga a'zo bo'lishganlarni shar'an man qilarkan ulamolarimiz, chunki ushbu variyatni shariatimizga to'g'ri kelmaydigan jihatlari bor ekan. Mazkur yo'nalishdagi shirkatlarda daromad olish tizimi boshqa ishtirokchilarni jalb qilish bilan bog'liq bo'ladi. Agar ishtirokchi talab qilingan adatdagi kishilarni jalb qilsa, ularni hisobidan pul oladi. Aks holda puldan mahrum bo'ladi. Bu esa qimorning bir turiga o'xshab qolar ekan. Shuning uchun mana bundek o'sha piramida shaklidagi savdolardan qochishimiz kerak. Bittasini qo'shib qo'yganimiz uchun olinadigandan qochib bu savdoni qilmaslik kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda sa'ija billahi ayyuhallazina amanu innamal khamr خمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون ده مرحمة قلت يعني ايه ايمان كثير قلت البته خمر يعني عراق خمار بطلر فال اچه ديگان چوبلر افلاسلیك دور شيطان نشي دور هندن چهده بولين شاید که نجات تابسز دید انا شنو چون بیان بر قمارنه بر طور ديگن اکن علمالارمز zamon ulamolari buni savdolardan qochishligimiz lozim bo'ladi.